Ko'rib turgan kiyimlaringiz barchasi tekin. Bularni ham barchasi tekin. Bularni barchasi ham tekinga. Misol tariqasida sizga shunaqa sviterimiz yopib qoldi. Narxi 272 ming va siz buni xarid qilganingizdan keyin 1+1 aksiyamiz yo'lakchasiga kelib xohlagan kiyimingizni olishingiz mumkin. Misol, shunaqa trikomiz, 200 minglik trikomiz sizga tekinga tushar ekan. Xohlagan kiyimingizni olasiz. Misol tariqasida shu двойка miz 186 ming so'm va sizga shunaqa 163 minglik kiyim tekinga tushadi. Bunaqasi bo'lmagandir hali. To'g'risini aytsam, 14 fevral yaqin barcha sevishganlarga men ham o'zim ayolimga shunaqa bir chiroyli рубашка olsamda, shu narxi qancha ekan buni? 162 ming. Va bunga mos keladigan bitta chiroyli брюк. O, bunaqa qora брюк dan olsak, 162 mingga buni olasiz. 136 minglik брюк sizga sovg'a tushadi. 13, 14, 15, 16 hamda 17 fevral kunlari Aura oilaviy kiyim do'koni ikkala filialda ham 1+1 aksiyasi. Qishki va yozgi kiyimlar sizlar uchun. Bunaqasi hali bo'lmagan.